Davud, menga qara. Sen işlerden biraz uzağa uşlayman. Sebabını bilesen, kimliğini... Men, mahpus 786. Kamok darchasidan mayus boqaman. Ezar yurt sog'inchi. Dilini yoqaman. U katta va baquvvata. Qachonlardir u ham senga o'xshagan nimjon, kichkinagina nihol bo'lgan. Ana shunday kichikdan kattaga aylanish uchun. Zamonda quyuq o'rmon tomonda o'tgan tengsiz pahlavon Fenis otli navqiron. Hey bola, obaki dondondan yeb. Bizni aravada aylanib kelishni xohlamaysanmi? Qaysi Boris shohni aytyapsan? Unga yo'l bosan. Borisga shohimish. Mehrin, sizni Grimda tanimayapman. Kimsiz? Sergey Bondarchuk? Yo'q. Yuri Nikulin. Yo'q. Janobi yo'lovchilar, sizni kashchay saltanatiga. Janobi yo'lovchilar, sizni kashchay saltanatiga qadam qo'yishingiz. Bilasanmi, keyingi kunlarda meni vahim bosaverdi, sen o'ylasan. Qayerdasan? Senga nima bo'ldi, bexabarman. Xuddi nazarimda boshingga og'ir kulfa. Topcha nima chekyapman hozir? Mal bora. Yangi o'rin bosar, vallomatlik qilib bir blokini berdi. Nega yurmayapmiz o'rtoq? To'q yo'q. Unda nega yo'lovchilarni xabardor qilmadingiz? Maşini yürümeyi de yolcularga xabar qiling. Tok berib qo'ysin. Beradi mi? Sen ise menga do'st eding. Do'stlik hurmati sukut saqlab keldim. Sening o'lganing haqidagi xabar qanchalik haqqoniy bo'lsa, mening sevganim ham shunchalik haqqoniy. Ha, meni otam pechkachi bo'lgan. Pechkani mushti bilan buzardi. Nimagaki qayerdan ajrab? Aytingchi, ortmaydimi? Bu Ninaning diametriga bog'liq. Aytingchi, Ninaning diametri ayoy, bo'ldimi? Aytishlarcha xuddinini cho'chqasi bo'lalaganmish. Yussi vatinini ham qorag'ovmishi tuqqanmish. Mol holi juda serob Yussini. Sen hoziroq qurolingni topshirasan va Kartauz Sarkmurtni o'z hukmdoring deb bilib, unga qizim timsohlarga fors tilini o'rgatayotgan emishman. Yana bir tush ko'rsam, import mebelga baribir pulim yetmaydi. Budjetdan chiqib ketdim bugun. Ala bilan yubileyni de oturduk. Chilintano'nun Suzana'sını 5 Mart'ta zakat kıldım. Yana u bu. Bu pul meliki. Boy vatçaman. Endi men boy vatçaman. Endi men. Kişirsin de bu için ukul karal deysin de. Dikin ingiz bu. Haliki rol şunakka. Hakaratli rol eken bu iltimas menge tatbik etmasın. Men bilemem kimliğini. Bereket. Usef. Antasana bumbanana. Demoqchiman-ki, sen